O'ynaydiganlar bormi? Necha? Bor a? Ey, yomon ekan. Ey, Gentrachilar, xafa bo'lmanglar. Svetoforda tursam, oldimga bunday Gentra keldida, oynasini tushirib, g'ing, g'ing, g'ing. "Assalomu alaykum, aka", desam, g'ing, g'ing, g'ing. "Ha, aka", desam, "Svetoforgacha bosishamizmi?" deydi. "Malibu bilanmi?" desam, "Hm", deydi. "Qanaqa bo'larkan, aka?" dedim. "Bu Malibu. 350 ta ot kuchi. Sizda потолок 80 ta ot kuchi. Siz yo Moskvich, yo kombi bilan bosishingiz kerak." Sen "Nima deyapsan?" deydi. "Malibu bari bilan Malibu rol qo'ydirganman", deydi. "Ha, qo'rqayotgan bo'lsangiz, qo'rqyapman deb qo'yavering", deydi. "Xo'p, qanchadan oynaysiz?" Desam, "500 dollardan". "Svetoforgachami?" "Ha". "Давай, aka. 1 2 3" qildida, aka telefon qilyapti. "Ha, polvon, Gentrani u dedingiz, bu dedingiz, svetofordaman", deydi. Men aytdim, "Aka, hozir dushda edim, chiqib qo'yaman".